bordi-yu tug'ilsa, majruh, noraso. Bilginki sen uchun sinov yo jazo. Kun kelib dunyodan aylasang qazo. Jannatda kafsaring, har tomchi yoshi bekorga bo'lmaydi. Xudoning ishi. Charchamadingmi? Ayol charchashi. Barakalla. Uka, mana shunaqa hunar o'rgansang, kam bo'lmaysan. Ko'chada yurib shataloq otgandan ko'ra, mana shunda mehnat qil. Xo'p. Yaxshi ishlaganim uchun bugun mana ish haqing. Mana men bu uka, peshana tering. Rahmat. Bo'shashma. Rahmat. Xudo xolasi bu ketishdi. Katta mebelchi bo'lib ketasan. Rahmat. Yaxshi ishda bo'lasan uka. Sog' bo'l. Rahmat. Ertaga kech qolmagin. Xo'pmi? Kech qolmayman. Rahmat. Bora qol. Tarbiya bergan ota-onangga ming rahmat. Seka, seka. Juda hayajonlanganman. Yo, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Mohira. Lati. Mohira. Opajon. Opajon. Kelishdi, pochcham keldilar. Chiqing, opajon, opajon. Mohira. Voy, juda hayajonlandim. Hayajonlanmay aka. Mohira. Mohira. Boshlaversak ham bo'lardi lekin. Mohira. Sevasmi deyman? Albatta. Hozir. Yasha olmayman siz. Mohira. Hozir, hozir. Boshladi gunda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan. Tabriklaymiz seni. Mohira. Labbi. Sen juda yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Xudoyimga ming rahmat. Xudoyimga ming rahmat. Bizni baxtimizga hamisha sog' omon bo'lgin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Hamisha baxtli, saodatli, chiroyli oila bo'lib yashaylik. Yana bir bor tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Tabrik. Rahmat, Murod aka. Thank you.
Alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Sizlarga shirinlik olib keldim. Yo'g'e? Voh. Zora, opis uydamini? Ha, uyda. Kirsam maylimi? Ke. Ke, oyog'ingni yech. Tur, yur. Opajon, yaxshimisiz? Sizni juda ham sog'inib ketdim-ku. Men sizga shirinlik olib chiqdim. Yismam? Shirin ekan bobojon. Men haligi sizni yoningizga chiqib tursam maylimi? Xo'p. Mayli, oyim qidirib qolmasinlar. Men ketdim, men bu shirinliklar sizga. Do'stim, qayerdasan? Shu yerdaman. Shu yerdamisan? Kel, kel, hozir. Do'stim. Do'stim. Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshimisan o'zing? Ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Xursand bo'ldim seni ko'rib. Aybga buyurmaysan. Bugun kelining tug'ilgan kuni. Ya, bayram ustiga kelmadim. Uzr endi quruq keldim. Bu nima deganing? Kelganingni o'zi men uchun xursandchilik. Qani kiramiz? Aybga buyurmaysan. Do'stim. Kirur. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tabriklaysiz. Yaxshimisiz? Rahmat kattakon, o'zingizlar ham o'tiringlar. O'tir, o'tir. Marhamat. Marhamat. O'tira qol. Rahmat kattakon. Yaxshi kelibsan, do'stim. Juda xursand bo'ldim. Rahmat. Qani, to'rttosh sinim? Xush kelibsan. Rahmat. Pochajon, o'zingiz kelsin opam bilan. Ha. Kesamizmi? Kelinglar, qolganlarga ham kesamiz. Keling, baxtli bo'ling, opajon. Rahmat. Yana bir bor tabriklayman. Ukajonim, men yaxshi ko'rgan ishlardan bitta chal.
Yig'laman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Oyoqlaringni ham tuzatamiz. Kim bilan birga o'qiysizlar? Til o'rganasizlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Akang senga yaxshi qaraydi. Men Turkiyaga borib, sizlarga pul yuborib turaman. Xo'pmi, qizaloqim? Yo'q, oyijon, bizni tashlab ketmang, iltimos. Tashlab ketmayapman, bolam. Majburman bo'lam. Ketmasam bo'lmaydi. Menga sizlarning kelajaklaring kerak. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, oyoqlaringni davolatamiz. O'zimizga shinamgina uy olamiz. Kirg'izaman. O'qiysizlar ukang bilan birga. Oyjon, til o'rganasizlar. Biz kerakmas. Kerakmas, siz kerakmas, ajoyib vaqtsiz kerakmas. Qizim. Majburman ketishga. Musofirchilik oson emas. Lekin sizlar uchun majburman. Bolam, o'zim uchun ketmayman. O'zimga qolsa, tinchgina o'zimizni yurtimizda yashaganim yaxshi. Lekin sizlar uchun ketmasam bo'lmaydi. Kelajaklaring uchun ketmasam. Sizlarni yaxshi yashashlaringni xohlayman. Faqat mendan xafa bo'lmagin, qizim. Ukangni seni Allohga topshirdim.
dedi. Nasıl? Aç. Nasıl? Canım. Canım. Aç eşiğini. Uf, inin kanaman. Aç eşiğini. Nasip dedim. Düşünmeyi çekilin. Hazır var hemen. Hop, tez rökele koyken. Karı sormayı dur. Endi o'zingdan ko'r. Tez rökesin de. Sizlarning kelajaklaring uchun ketyapman. Mendan xafa bo'lmanglar. Meni to'g'ri tushuninglar, bolam. Menga ham oson emas. Qiynalib ketdim. Sizlarni yaxshi ko'raman, bolam. Hayotimizni ko'rdingku. Shuncha qiynalganimiz yetar. Seni qiynalishingni xohlamayman. Ketishim kerak. Opang bilan yaxshi yashanglar. Yo'q. Ketmaysiz. Hech bo'lmasa oying bilan xayrlash bo'lib. İltimos. Beni kıynama. Kodurcan. Kodurcan. İltimos çıkın bana. Beni kechir. Timur.
odamlarni yig'ginda. Tez Ibn Sinoga yetib kel. Keyin aytaman qolganini. Tez kel. Ko'rsataman nasibani. Opa. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom, yaxshi keldingmi? Ha, opa, tinchlikmi? Keldi yana, o'sha. To'g'ri, qilib hammani oldi, sharmanda qildi. Hammasi hal bo'ladi. Xavotir olmang. Hech narsa qilmasmikan ukam? Unaqalarga rahmingiz kelmasin. Bunaqalar ta'sirini berish kerak. O'zini nogiron bolalarini tashlab, sizni aldab, yuzga egalik qilmoqchi bo'pti. Man bo'larkanman, hech qachon. Sizni ko'zingizdan hech qachon hech kim yosh to'kolmaydi. Hozir unga ko'rsatib qo'yaman. Uka, bu shunaqa narsalar kerak emas. Qo'y. Hech narsa qilmaydi. Faqat ta'sirini berib qo'yamiz xolos. Xo'pa. Kerakmidi sizga shunaqa muammolar? Mening baxtli bo'lishga haqqim bor-ku, uka. Baxtli bo'laman deb o'ylagandim. Shu piyanista bilanmi? Bilmagandim-ku. Eshitaman. U ruparingga yotibdi. Ha, ko'rdim. Ana o'shani yaxshilab ta'sirini berib qo'yinglar. Bo'ldi. Nasib. Xuddi mana shu. Ko'zlaring. Tushunmas ekansan. Iflos. Qo'yor deyapman senga. Qo'z ko'rasan. Ah!
Ketdi. Yurlaring. Arom. Ha. Alo. İş bitti mi? Bitti. Yaxshi. Barakalla. Boy, what's that? Yaxshi ekanmi nogiron bo'lish? Opamga yana yaqinlashsang, oyog'ingni bundan battar qilib tashlayman. Tushundingmi? Doim nogironlarni ustidan kulardik. Ana endi bir nogironlikni his qilgansan. Salomat bo'l. Qog'ozda dardlarim aksin namlanar ko'zlarim kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi mazlumlar yiqilib ohlar urganda dunyoning boyligi kerakmas unga birgina shirin so'z gadosi asli nokaslar maytaftidan mast bo'lganda panoh so'rab yangrar mazlumlar oxi Turmushning mushtlari og'ir bo'larkan Har bosgan qadaming ostida tikan Azobning bir tuni men kechaykan Bariga bardoshlar berarkan ayol Og'rir ranjitsalar u nozik ko'nglin Daryoni to'ldirar yoshlamang ko'zin Tunlar farzandining dardiga shifo so'rab Osmonlarga ocharkan qo'li o'zimga o'zim tayyorlab yesam, keyin ham nima qiladi? Nabiralarim hovlida o'ynab, yugurib yurishini men xohlamaymanmi? Ko'rdingmi? Mana senga. Qo'rqib qolaman. Mana. Ning rangi o'charkan armon ham bir kuni baxtni kucharkan lablarin tishlaydi bariga chidab qachon baxtning humo qushi ucharkan Ey hayot tinglagin so'zlay bir nafas chin turib quloq sol nolamga bevot qaragin dunyo tor go'yo bir qafas yuragim mohura uzundan uzun mazlumlar xursand
nimlanar ko'zlarim kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi mazlumlar yiqilib ohlar urganda